Har qanday mamlakat iqtisodiyotini innovatsion rivojlantirmasdan turib, taraqqiyotining keyingi bosqichiga o'tib bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi yurtimizning barcha viloyatlaridan o'z loyihalari bilan ilm-fan rivojiga hissa qo'shib, turli sohalardagi eng yangi izlanishlarni amalga oshirib, yangilik ixtiro qilayotgan yosh olimlar munosib rag'batlantirilib, ularning orzulari amalga oshishida har tomonlama qo'llab-quvvatlab kelinmoqda. Innovatsiya loyihalari dasturimiz orqali ana shunday yosh olimlar va ularning kashfiyotlari bilan tanishtirib boramiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Asadbek. Toshkent shahridagi Turin Politexnika universiteti mashinasozlik texnologiyasi yo'nalishi 3-bosqich talabasiman. O'zim aslida Namangan viloyati 3 tumanidagi Yoqirg'on qishlog'idanman. Bugungi kunda innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan qator yaratib berilayotgan imkoniyatlardan oqilona foydalanayotgan talabalar safiga kiraman desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bugungi kungacha vazirlik tomonidan tashkil qilingan ko'plab tanlovlarda bir necha marotaba respublika bosqichida g'olib bo'lish imkoniyatiga ega bo'ldim. Va bugungi kunda yopiq hududlar uchun mo'ljallangan elektromobil loyihasi va bundan tashqari mening eng asosiy oliy maqsadimdan biri bo'lgan elektromobillarni mahalliylashtirish maqsadida ishlab chiqqan Fresh Energy loyiham, ya'ni elektromobillar akkumulyatorlarini to'laqonli ravishda issiq iqlimli mamlakatlar sharoiti uchun, kengroq qilib aytganda bizning yurtimizdagi havo harorati uchun to'laqonli ravishda moslashtirilgan universal modulni ishlab chiqdim. Umuman kengroq oladigan bo'lsak, innovatsion rivojlanish vazirligiga bog'liqligimiz boshida Turin Politexnika universitetiga 1-bosqichiga qabul qilinganimda Namangan viloyatidan keldim. Keyin bundan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda Innovatsion rivojlanish vazirligida Technovest texnologik rivojlanish marafonini 2020-yilgi bosqichi respublika bosqichi bo'layotganligidan xabar topdim. Bundan so'ng o'zimda qanaqadir motivatsiya bo'ldi. Aytib o'tishim kerak, qishloqdan o'sha paytda endi kelganimga bir hafta bo'lgandi. Keyin bu joyga keldim. Atmosfera juda ham zo'r, yaxshi kutib olishdi va o'sha 2020-yilgi tanlovda shunchaki kuzatuvchilar safida 2 kun davomida tanlovda qatnashdim. Va o'zimda bir maqsad bo'ldi, keyingi yilgi respublika bosqichida qatnashib g'oliblikni qo'lga kiritaman degan. Va shunda vazirlik tomonidan kerakli mutaxassis hozirgi bugungi kunda Yoshlar akademiyasi rahbari Akbarxon Azizovichga to'g'ridan-to'g'ri savol berdim. Men universitetga bu yil 1-kursga qabul qilindim. Hozir o'zimni bilimim yetarlicha emas, lekin maqsadim shu yangilikni qilish, loyihalarim bor. Ular o'sha paytdagi, o'sha 2020-yildagi eng ko'zga ko'ringan ixtirochilar jamoasiga meni qo'shib qo'yishdi, shunchaki stajyor sifatida. Bundan so'ng u jamoada 1 yil davomida faoliyat yuritdim va 2021-yil Technovest texnologik rivojlanish marafoni respublika bosqichida ishtirok etdim. Bu marafonda o'zim ishlab chiqqan Fresh Energy loyiham shunchaki prototip ko'rinishida edi va o'sha marafon davomida eng yaxshi loyihalar top 10 taligiga kirib, investorlar kunida loyihamni prezentatsiya qilish imkoniga ega bo'ldim. Ya'ni bu o'z-o'zidan investorlarda qiziqish uyg'otdi. Bundan so'ng o'sha marafonning oxirgi kunida, ya'ni 10-kunida respublika bosqichida eng faol ishtirokchi nominatsiyasi bo'yicha Dubai Expo 2020 xalqaro ko'rgazmasiga yo'llanma olish imkoniyatiga ega bo'ldim. Keyin bundan so'ng o'zimda qanaqadir motivatsiya bo'ldi va vazirlikni qo'llab-quvvatlash orqali Dubai Expo 2020 xalqaro ko'rgazmasida ishtirok etdim. U yerda 200 ga yaqin mamlakatlar tomonidan tashkil qilingan xalqaro ko'rgazmada pavilyonlarga tashrif buyurib, o'z dunyoqarashimni qanaqadir ma'noda kengaytirdim desam to'g'riroq bo'ladi. Bundan so'ng o'zimda yanada kuchliroq motivatsiya bo'ldi va loyihamni yanada takomillashtirdim va bundan so'ng Mirzo Ulug'bek vorislari tanlovining respublika bosqichida ishtirok etib, u yerda ham eng dolzarb muammoga yechim nominatsiyasi bo'yicha taqdirlandim va bugungi kunda loyihamni ustida yanada kengroq izlanishlar olib borib, o'z jamoamni shakllantirib va tinimsiz tarzda elektromobillar taraqqiyot davrini yurtimiz uchun ham olib kirish maqsadida izlanishlar olib boraman. Va eng muhimi, bu o'zgarishlarga yuqoridagi mas'ul insonlar ham befarq bo'lmagan holatda o'z ixtirochi yaqinlarim bilan bu yilgi davlat rahbari va yoshlar uchrashuvida 30-iyun kuni O'zbekiston bog'ida o'z loyihamizni Yoshlar ishlari agentligi hamda Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan tashkil qilingan Alisher Navoiy pavilyonida ko'rsatilishiga muvaffaq bo'ldik. O'sha boshida aytib o'tganimdek, men sizda Namangan viloyati 3 tumani Yoqirg'on qishlog'idanman. Qishloq sharoitida bunaqa injenerlik sohasi yoki bir ixtirochilik sohasi unaqa yaxshi rivojlanmagan va yetarlicha imkoniyat yo'q, ochig'ini aytganda, kengroq o'ylaganda.
Bizni oylada asosan doktorla oylası hesaplanadı. Akam, kenoyim, oyim. Ula uz-uzdan bana şu sohaga yöneltirişge hareket kılışken. Bir neçe yıl devamında uzun kimyo-biologiya fanlardan tayarlanganma. Lekin uzunla kızıkışım bir kana kadar uzgarışları tüfayli okurgi yılı 11. sınıfta şu fizika, matematika fanından tayarlanıp okuru oyla azolarının fikirige karşı çıkan holatta şu Turin Politeknik Üniversitesi'ge okuşge topşırganma. Ve hazır ki kundayım şu birinci kursta aytib o'tishim kerak Dubai Expo ikinci kursda Dubai Expo xalqaro ko'rgazmasida qatnashganimdan keyin ham oila a'zolarim shunchaki o'qishdan chiqarib olib vrachlik sohasida faoliyatim yuritishim uchun boshqa o'qishga topshirtirishgan majbur qilishga harakat qilishdi. Lekin o'zimni oliy maqsadim boshqa bo'lganligi tufayli baribir bu narsaga rad javobini berdim va bugungi kunda ko'rganingizdek bu narsada menimcha yaxshilikka xizmat qildi deb o'ylayman. Va hozirda bu narsani oila a'zolarim o'z-o'zidan to'g'ri qabul qilishadi va hech qachon hech qanaqa qarorlarimga qarshilik bildirishmaydi. O'zing hal qil, o'zing shu joygacha yetib kelding va bu yog'ini o'zing hal qil. Lekin hozirgi kunda maksimal darajada qo'llab-quvvatlashadi o'zimiz soham bo'yicha. Bugungi kungacha yetib kelishimga umuman olganda universitetimizning roli juda ham katta desam bo'ladi. Chunki Turin Politexnik Universiteti barchamiz bilamiz, o'zini ixtirolari bilan, talabalarini bilimlari bilan, chet ellik mutaxassislarini malakalari bilan boshqa universitetlardan ajralib turadi va bundan tashqari bizda shunaqa tizim bor. Universitetimizdagi mas'ul rahbarlar, rektorlar, prorektorlar yoki professor o'qituvchilar bilan biz boshqa universitetlarga qaraganda to'g'ridan-to'g'ri muloqot qila olamiz. Ya'ni men oxirgisini aytishim mumkin. O'sha 30-iyunda davlat rahbariga ko'rsatilgan loyihamni ham universitetimiz rektoriga shunchaki kirib, ustoz shunaqa loyihamga moliyalashtirish kerak. Shu narsani yanada rivojlantirmoqchiman dedim. Ular to'g'ridan-to'g'ri menga loyihamni rivojlantirish uchun pul ajratishdi. Bu narsada albatta ularni ustozlarimni keyin mexatronika laboratoriyasidagi kerakli sharoitlarni o'rni juda ham katta deb o'ylayman. Umuman olganda men bir katta oliy maqsadim orqali harakat qilib kelmoqdaman bugungi kungacha. Yagona oliy maqsadim bor, elektromobillar taraqqiyot davrini O'zbekiston uchun ham olib kirish. Bunga nima turtki bo'ldi desam, kengroq o'ylasak, men o'zim vodiylikman. Biz yilda bir necha marotaba vodiyga borishimizga to'g'ri keladi. Oddiy xalq vakillari taksistlik bilan kun ko'ruvchi insonlar juda ko'plab murojaatlar va hasratlashishadi. Yo'l-yo'l bunga guvoh bo'lamiz. Ular mashinalarimizning qimmatligi, keyin chet el standartlaridan ko'ra yomonroqligi, keyin bugungi kunda elektromobillar o'zi butun dunyo bo'yicha rivojlanyapti. Nima uchun bizda yo'q? Bu narsani kimdir qila oladimi? Bizni yoshlarimiz nima uchun bu narsaga bir motivatsiyasi yetmaydi yoki bilimi yetmaydi? Bugungi kunda sharoitlar zo'r u bizning paytimizga qaraganda imkoniyatlar ko'p, lekin ular harakat qilishmayapti degan narsalar juda ham bir botib ketadi. Nima uchun men bugungi kunda 21. asrda yashab 3. renessans quruvchilaridan biriga aylana olamiz deb harakat qilmasligim kerak degan motivatsiya bilan shu joygacha yetib keldim va o'ylaymanki, bundan keyin ham to'xtab qolmayman. Maqsadim elektromobillar taraqqiyot davrini yurtimiz uchun ham olib kirish va butun bir oddiy xalq vakillari bo'ladimi yoki bir umuman olganda oddiy xalq vakillari uchun cho'ntakbob maksimal darajada arzonlashtirilgan, shahar sharoitiga to'laqonli ravishda moslashtirilgan elektromobil loyihasini ishlab chiqish va uni amaliyotga joriy etish. Bugungi kunda bir necha izlanishlar amalga oshirganmiz. Lekin bilamiz, baribir elektromobillarning ehtiyot qismlarini mahalliylashtirmasdan turib, uni biz mahalliylashtirdik deya olmaymiz, chunki Xitoydan yoki boshqa rivojlangan mamlakatdan ehtiyot qismlarini sotib olib, yig'ib qo'ysak, bu shunchaki bir lokalizatsiya ham deb bo'lmaydi bu narsani. Lekin hozir o'sha narsani birinchi aytib o'tganimdek, yopiq hududda uchun mo'ljallangan elektromobil qilganimizdan keyin maqsad qo'ydik. Buni rivojlantirish uchun biz ehtiyot qismlarni mahalliylashtirishimiz kerak. Va bu maqsadda biz hozir akkumulyatorlarni, elektromobil akkumulyatorlarini yangicha sovutish tizimi orqali mahalliylashtirdik. Keyingi maqsadimiz ularni kontrollerlari, motor qismlarini mahalliylashtirish va albatta uni to'liq ravishda O'zbekistonda qila olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Aniq ayta olaman, bir necha yillarni o'z ichiga oladi bu loyihani to'liq amalga oshirish. Agar bizga to'laqonli ravishda kerakli imkoniyatlar berilsa. Ruxsat bersangiz, hozir Innovatsion rivojlanish vazirligida joylashgan aerokosmetikiy laboratoriyada o'zim ixtiro qilgan Fresh Energy loyihasi bilan sizlarni tanishtiraman.
Hozirda biz Innovatsion rivojlanish vazirligining aerokosmetik laboratoriyasidamiz va sizlarga o'zimni loyihamni ko'rsatmoqchiman. Umuman kengroq olganda bu loyihani nimaga biz amalga oshirishni maqsad qildik va amalga oshirdik. Ya'ni bugungi kunda elektromobillarda bu sohada ishlayotgan mutaxassislar bilishadi, eng katta muammo bu ularning akkumulyatori hisoblanadi. Ya'ni ularning akkumulyatori elektromobillarni tannarxining deyarli 3dan 1 qismini tashkil qiladi. Misol uchun yurtimizdagi o'rtacha rusumli elektromobilni, o'rtacha sifat ko'rsatkichiga ega bo'lgan elektromobilni oladigan bo'lsak, uni 3dan 1 qismi 30 ming dollar deb olsak, umumiy narxini, uni 3dan 1 qismi 10 ming dollarni uning akkumulyatori tashkil qiladi. Bu akkumulyatorlarni hozirgi kunda butun o'sha dunyoning rivojlangan kompaniyalari tomonidan ishlab chiqariladi va uni O'zbekistonga import qilinadi. Import qilinganda turli xil qo'shimcha qiymat solig'i, olib kelgan insonni ustamasi, servis xizmati bizda yetarli bo'lmaganligi tufayli bu ancha ham yuqoriroq narxni tashkil qiladi. Va biz buni to'liq o'rganib chiqdik va mavjud muammoga o'zimizning innovatsion yechimimizni ishlab chiqdik. Bu narsa bugungi kunda elektromobillarda eng katta muammo bo'layotgan akkumulyatorlarning sovutish tizimini yangicha ishlangan universal moduli hisoblanadi. Bu nima degani? Litiy akkumulyatorlari o'rtacha ishlash harorati 16 dan 25 gradusgacha plus ko'rsatkichni tashkil qiladi. Lekin bizning yurtimizda yoz oylarida harorat, havo harorati 45-50 gradusgacha ko'tarilib ketish holatlari yuzaga keladi. Bu esa elektromobillarni tannarxining deyarli 3dan 1 qismini tashkil qiluvchi akkumulyatorlarni zavod tomonidan berilgan standartlarga bo'ysunmasdan, misol uchun zavod tomonidan elektromobilning akkumulyatoriga 10 yil garantiya beriladigan bo'lsa, bu narsa o'z-o'zidan 5-4 yilgacha tushib qolish ko'rsatkichiga ega bo'lmoqda. Bu o'z-o'zidan sotib olgan o'sha odamni yana qo'shimcha 5-4 yildan keyin qo'shimcha xarajat qilishi, uni chegara bojlari orqali olib kirishi, chet el mamlakati bilan turli xil hamkorlik shartnomalarini imzolab, bu narsani O'zbekistonga olib keltirishi ancha qimmatroqqa tushadi va buni chet eldan olib kelganda bu narsa o'rtacha 60 kundan 90 kungacha yetib keladi O'zbekistonga. Lekin biz buni yangicha sovutish tizimini ishlab chiqdik va bulardan nisbatan mukammalroq ham desak bo'ladi. Ya'ni bu issiq iqlim sharoitli mamlakatlar uchun mo'ljallangan. Ya'ni to'laqonli bizning sharoitimiz uchun. Va buni qaysidir buyurtma beradigan inson bizga o'z xohishini bildirsa, zavod tomonidan bir xil standart orqali ishlab chiqariladigan batareyka emas, balki biz uning xohishiga nisbatan yondashib, yaxshiroq, undan ham ko'proq yuradigan yoki ko'proq yetadigan akkumulyator turini ham ishlab berishimiz mumkin. Albatta, bu 1-2-3 haftagacha cho'zilishi mumkin. Olib kelib beradigan inson chegara bojlarisiz, milliy brendga ega bo'lgan milliy mahsulotimiz va eng muhimi servis center o'zimizda mavjud bo'lgan garantiyali mahsulotga ega bo'la olishadi. Ya'ni chet eldan olib kelgandan ko'ra. Eng muhimi bugungi kunda O'zbekistonda elektromobillar taraqqiyot davrini bosqichma-bosqich rivojlantirish uchun eng asosiy turtki bo'la oladigan ishlanmalardan biri desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki elektromobillarning eng asosiy tarkibiy qismi bu ularning akkumulyatori. Bu narsani mahalliylashtirishimiz orqali biz albatta yaqin kelajakda milliy brendga ega bo'lgan elektromobillar ishlab chiqara olib, ichki bozorimizni milliy mahsulot bilan ta'minlay olish imkoniyatiga ega bo'la olamiz deb o'ylayman. Ushbu prototip loyihamiz ayni paytda 36 volt 100 amper quvvatga ega. Bu degani har qanday turdagi elektromobil uchun universal modul bo'la oladi. Boshqa turdagidan ajralib tura olgani uchun. Ya'ni qaysidir kimdadir bor yuqori kuchlanishga ega bo'lgan elektromobil, kimdadir bor mini elektromobil. Ularga zavod tomonidan faqat bir xil standartga ega bo'lgan batareykalar ishlab chiqariladi. Biz esa faqat universal voltage bilan universal amperaj amper ko'rsatkichini tanlab oldik va bu orqali zakaz berilgan odamga qarab kerakli voltage va kerakli amperni chiqarib olib, buni xohlasak 5, 10, 15, 20, 25 tagacha terib berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Va bunda eng asosiysi temperatura datchiklaridan foydalanganmiz. Bu har bir qator uchun alohidadan harorat ko'rsatkichini aniqlab berib, uning miya qismiga uzatib beradi va miya qismida uni sovut ko'rsatkichi, akkumulyatorning quvvati va uning qancha gradusda ekanligi, bu narsa akkumulyator uchun xavfli yoki xavfsizligi barcha ko'rsatkichlarni ko'rsatib tura oladi. Va eng muhimi, ushbu loyihamiz bilan joriy yilning avgust va sentyabr oylarida Turkiya Respublikasining Samsun shahrida Technofest xalqaro aviatsiya va astronavtika innovatsiyalar xalqaro ko'rgazmasida ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ldik va u yerda yurtimiz nomidan, O'zbekiston Respublikasi nomidan tashkil qilingan pavilyonda rasmiy delegatsiya safida o'z innovatsion loyihalarimiz bilan qatnashib, chet el mamlakatlaridan tashrif buyurgan
turli xil bu sohaga qiziquvchi mutaxassislarni o'z loyihamizga jalb qila oldik va bundan tashqari bir qator Turkiya milliy universitetlari bilan hamkorlik qilish, bu loyihalarning ustida yanada kengroq ishlash, tajriba almashinish hamkorliklarini ham yo'lga qo'ydik.